Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kuminomda O'zbekiston davlat musiqali teatriga keldim. Ko'ramiz bugun aktyorlarimiz qatdan chiqadi, qatga kiradi, hammasini ko'rsataman. İltimos qilardim, birinchi qatorga o'tiringiz, birinchi qatordan ko'ring meshkanaga. Ko'rdim, yoqmayapti. Birinchi qatorda bo'lmayman. Shuning uchun sahna orqasidan bo'lib qolaman. Qarchi, buni o'g'anli. Men mashti ko'raman spektaklni. Aktyorlar bilmadim, qattan ana bilishadi. O'zlari bilishadi. Nima bo'lsin bu? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimi? Qo'rqib ketdingmi? Voy! Obro'yimga to'g'ri kelmaydi urushsiz. Lekin men katta hurmatim bor deyman. Qarochi bor o'sha yer hali.